Hamaga assalomu alaykum azizlar. Bugungi videorolikimiz har doimgidek dollar kursi haqida bo'ladi. Hozir rublni ko'ramiz. Rossiyaga rubl O'zbekiston so'miga qancha bo'larkan? Keling, 1000 rublni ko'raylik. 1000 rublimiz Rossiyaga 1.3472 O'zbekiston so'miga. Tojikistonda 1.9 Kirgiziya 97. Hop, yine kuramız dolardı. Bu 28. dekabrga. Hop, 100 dolarımız kanca kadar eken rasyon görüldü ki. 91.70. Uzbekistan'da 1.23. Tojikistan'da 9. Kirgiziya 89. Hop, şuna kadar Euro ko'ramiz. Euromiz qancha bo'lgan? 100 euro. Rossiyaga 1. 13. O'zbekistonda 1.36, Tojikiston 1.21, Kirgiziya 98. Shunaqa azizlar. Bu paket o'ynab turibdi. Arzonligida. Balkim yaxshi bo'lar. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Nima deydi? Alib uchun lahchalarni bosib qo'yinglar azizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.